Kecha qanaqa edi, yurishini qaragin, bugun o'zicha bo'lib qolibdi, tavba qildim. Voy o'rtoq, bir yili bir marta Turkiyaga boradimi, yo'qmi? Man har hafta boraman, o'zini bosar tusarini bilmay qolgan. Voy, Turkiya deysanmi? Oddiy O'zbekiston tog'iga chiqib olsin, gapiraveradi, hech qanaqa bormagan ham. Gapga qo'shmay, yaxshi qilibsizlar, tavba. Aytgancha eshitdinglar, mani Mohi ham erdan ajrashib ketibdi, bildingizmi? O'zi gapga kelganmisizlar, a? G'iybat qilishga kelganmisizlar? Hayron qolyapman. Nodiraxon, o'zizchi, noldan ko'tarilib, endi har hafta Turkiyaga boraman deb shoxingiz chiqib qoldim. Ertaga orqaga ham ketishingiz mumkin. Birovni bunaqa gapirmang, qizim. Hadichaxon, sizga kim qo'yibdi gapirishga? Bilmaydi deb o'ylaysizmi? A qaynanangizni, a qariyalar uyiga tashlab kelganingizni eshitganman. Sizga emas gapga kelib olib g'iybat qilish, tushundingizmi? Bir haftada bir marta ham borib ko'rmas ekansiz. Madinaxon, sizga kim qo'yibdi gapirishga, a? Sizga kim qo'yibdi? O'zi telefon qilib gapirmoqchi edim. Qiynalgan singlingiz esingizdan chiqib qoldimi, a? Erdan ajrashganingiz, o'zingiz singlingiz ham ajrashgan-ku. Kecha klinikamga ish so'rab keldi. Pampersga ham, kashasiga ham pul yo'q. Borib yordam bersangiz bo'lmaydimi?